Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve teala Adem aleyhisselamı cüm'a günü de yarattı. Cüm'a günü de cennetke kirgizdi. Cüm'a günü de cennetten çıkardı. Ve kıyamet günü yem cüm'a günü de sadır buladı. Allah teala takdir kigen künde cüm'a günü kelgen payette. Allah teala takdir kigen cüm'a günü kigen payette İsrafil aleyhisselamge ağzıga surni tutup, közünü arşiye karatıp, dikkat kılıp kulak sattırgen, İsrafil aleyhisselamge Allah da Allah, ana şu surge nafka uruşluydu buyuradı. Estaizu billah. Ve nufika fissuri fesayika men fissemavati ve men fil ardı illa men şa'allah, thumme nufika fiki uhra fe idahum qiyamun yandurun. Sur çalındıyo, osmonlar ve yerdagi bor jonzot öldü. Magar Alloh xohlagan zotlar gina tirik qoldilar. So'ngra u ikkinchi bor chalindida banogoh ular, ya'ni barcha xaloyiq qayta tirildi. Qabrlaridan turib Allohning amriga ko'z tutdi. Ya'ni osmon yerdi o'rtasidagi hamma o'ladi, faqat Alloh xohlaganlar tirik qoladi. Kimlar? Ulamolar aytadi, bu ulug' farishtalar deydi ba'zilari. Ba'zilari jannatdagi xurlar va abadiy g'ilmonlar. Qolgan hamma mahluqotlar vafot qiladi. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuduhum wa hum yahissimun fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Ular faqat birgina dahshatli qichqiriqni kutmoqdalar xolos. U ularni janjallashib turgan hollarida olib ketar, ya'ni halok qilar. Bas ular na biron vasiyat qilishga va na uylariga qaytishga qodir bo'lurlar. Bozorlarda, guzarlarda tolashib savdo sotib qilib, birini ikkinchisi haqini yeb, dunyo bilan shunday bir ovora bo'lib turgan insonlarning yomonlarning ustiga qiyomat qoyim bo'ladi. Na vasiyat qilishga ulgaydi ular, na uyiga qaytib borishga ulgaydi ular. Bu ovoz to'satdan keladi. Hech kim hech narsa qilishga ulgurmay qoladi. Avvalgi bu ovoz sekinlik bilan boshlanadi. Keyin ko'tarilib bo'ladi. Keyin ko'tarilib bo'ladi, butun koinotdagi mahluqotlarni halok qiladi. Uni avvaliga bitta odam eshitadi. O adam uyini devorlarini tuzatayotgan, devorni ustida ish qilayotgan odam bo'ladi. Birinchi bo'lib shu eshitadi, birinchi bo'lib yiqilgan, qiyomatda surning ovozini eshitib bo'lgan kishi mana shu devorni ustida turgan kishi bo'ladi. Keyin ovoz ko'tariladi, ko'tariladi, butun koinot halok bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat ikki kishi bir ko'ylakni savdolashib turganlarda qoyim bo'ladi. Ular hali savdolarni tugatib ham yoki bir-biridan ajramagan bo'ladi. Savdosining ustida qiyomat bo'ladi. Bir kishi o'zini hayvonini sutini sog'ib, olib kelib ichishlik ulgimasdan qiyomat qoyim bo'ladi. Bir kishi devorini tuzatib, uni pardozlab ustiga suv quymaytirib qiyomat bo'ladi. Bir kishi tayyorlagan taomini olib, og'ziga solmaytirib qiyomat bo'ladi. Ya'ni ovqatni pishirib kelib, olib yeyishlikkacha, luqmani tovoqdan olib og'ziga solishgacha qancha vaqt o'tadi? Mana shunday qisqa muddatda qichqirib tutadi, hammasi birdaniga halok bo'ladi. Avvaliga sekin-sekin boshlanadi ovoz, keyin birdaniga ko'tarilib ketadi. Shunda büyük bir ajoyib ishlar sodir bo'ladi. Ala yadunnu ulaiki annahum mab'usun li yawmin azim, yawma yaqumun nasu li robbil alamin. Ular o'zlarining ulug' bir kunda barcha odamlar, butun olamlar Parvardigori huzurida tik turib hisob kitob beradigan qiyomat kunida qayta tirilguvchi ekanliklarini o'ylamaydilarmi? Birodarlar, birodi haqqini yeyganda, namozga beparvo bo'layotganda, ibodatdan beparvo bo'layotganda o'lib Allohni oldida turishlik esidan chiqib qolyapti odamlarda. Mo'min odamni boshqalardan farqi shundaki, g'aybga iymon keltiradi. Ya'ni o'lganimdan keyin javob berishim kerak deydida, juda ko'p ishlardan o'zini tiyadi. Boshqalardan farqi shunda. Ertaga hisob-kitobda borligi ishonadi u. Inna ha'ula'i yuhibbuna al-ajila va yazaruna wara'ahum yawman thaqila. Albatta u kofirlar naq dunyoni suyurlar. Shu dunyoni yaxshi ko'radilar. Va ortidagi og'ir kunni, qiyomatni esa tark qiluvlar. Ya'ni u kun uchun biror bir amal qilishmaydi. Buguni bilan yashaydi. Ertasiga ular tayyorgarlik ko'rmaydi. Fazalika yawma idin yawmun asir alal kafirin g'ayru yasir. Chunki qachon qiyomat qoyim bo'lgan haqida xabar berib, burug'u chalinganida ana o'sha kun qiyin kundir, kofirlar uchun oson bo'lmagan kundir. Alloh taolodan qo'rqib mana shuni kelishiga tayyorgarlik ko'rishligimiz kerak bo'ladi. Birodarlar, bu dunyo hayoti chivinni qonatiga arzimaydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda keladi. Rasululloh aytadilar, agar bu dunyo deydi,
İçindeki hemen asası bulan. Çivinni kanatışarı kadri bu yanıda. Allah da Allah bu dünya hayatıdan kafirlerge. Yani nimetlerden bitti kuş su üçgençelik miktarçayan vermezsiz deydi. Yani bu dünya siz bilen ben öyle gendeki zor nasıl bu yanıda kafirge men vermezsiz deydi Allah da Allah. Lekin karab dursuz dünyada Allah kafirge mumungen beri yaptı. Belki kafirlerge köpürağı verip koyardı. Arzı mıydı bu dünya? Fida buluşluk ya. Ya eyyuhan nasu ittaqu rabbakum inne zelzelete sa'ati şeyun azim. Ey insanlar! Parvardigoringizdan qo'rqingiz, zero qiyomat soati. Qiyomat soati oldidagi zilzila ulug' dahshatli narsadir. Akalar 5 ball bo'pti deydi. G'ichir-g'ichir-g'ichir qilib ketsa, vallohu alam hech kimi puli uyi ko'zga ko'rinmasa kerak. G'ichir-g'ichir-g'ichir qilib kelganda odamni oyog'i ham ishlamay qoladi. U bor yo'g'i bir 3 ball, 4 ballik qimillash bo'ladi. Endi qiyomati dahshati, qiyomati zilzilasi bu oson narsa bo'lmaydi. Alloh taolo buyuk narsa deb aytayapti. G'achir, g'achir, g'achir bo'lib qolgan paytda nima olasiz? Pulingiz olasizmi? Nima olasiz? Joningiz ol tashqari yugurasiz. Kiyimingizga ham qaramaysiz. Ya'ni mana shu yer qimillash insonning yuragiga qanday bir qo'rquv bag'ishlaydi. Dunyoda o'zi qo'rquv soladi, lekin qiyomatda dahshati Alloh taolo aytadi buyuk narsa deydi. Uni ko'rar kuningizda, ya'ni qiyomat kunida emizayotgan onalar emizib turgan bolasini unutar. Ha dunyoda ena bolasiga yuguradi, beshigini ko'taradi, beshigini quchoqlaydi. Yer qimillaganda bolasiga osiladi. Lekin qiyomat shunday dahshatki, emizib turgan bolasini tashlab yuboradi. Barcha homilador ayollar o'z homilasini tashlab yuborar. Odamlarni mast, alas holda ko'rursiz. Holbuki ular mast emas. Allohning azobi qattiqligidan, qo'rquvi buyukligidan aql qushlarini yo'qotib qo'yadi odamlar. Wala tahsabannalloha g'ofilan amma ya'maluz zolimun. Dunyoda sizga biroz zulm qilsa, haqingiz olib ketsa, haqingizni undira olmasdan, unga javob bera olmasdan ishingiz ezilib qoladi. Tuhmat bo'ladi. Ig'vo bo'ladi. Isbotlay olmaysiz, zulm ko'rasiz. Shunda mo'min odam nima qalbiga yig'ishlaydi, xotirjamlaydi. Oxirat boru deysiz. Chunki hech kim yo'q sizni talab qila oladigan. Kimga bormang, siz nohaq bo'lib turaverasiz. Adolat bormi deb o'radi odamlar? Bor adolat. Lekin adolatni faqat dunyoda bo'lishini kutayotgan odam adashadi. Alloh taolo aytayapti: "Ey Muhammad, siz hargiz Alloh zolim kimsalarni qilayotgan amallardan g'ofilda o'ylamang. Qanday qilib bir fojir, bir fosiq yoki bir kofir peshanasini yerga qo'yib Subhana robbiyal a'lo deyotgan, yaxshi ko'rgan bandasini haqqini olib kelsa, Alloh taolo tashab qo'yadi deysizmi?" Hayvonda hayvonda haqqi qolmaydi-yu qiyomat kunida. Qanday qilib mo'minda haqqi qolsin birodar? Innama yu'akhiruhum liyawmin tashqasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum va fidatuhum hawa. Faqat Alloh ularning jazolarini ko'zlari dahshatdan qotib qoladigan qo'rqinchli qiyomat kuniga qoldirmoqda xolos. Sabr qilib turinglar, olasizlar haqqingizni. Aksincha dunyoda yeb ketganiga xafa bo'lish emas, xursand bo'lish kerak mo'min. Chunki nariyada ko'paytirib olaman. Chunki Alloh taolo qiyomatda bir bandani dozoqqa kirgizib azoblasa, Allohning haqqini yeganligi uchun azoblaydi. Gunohlarni qilganligi uchun Alloh Karim, Alloh Karim kechiradi, chiq deydi. Kel jannatga dedi, men kechdim haqqimni. Jannatda eshigini oldiga borganda, lekin mana bu odamlarda senda haqqi bor. Shular rozi qildi. Ana shu kunda asqatadi shu haqlarimiz. Shuning uchun haqqingiz yeb ketgan bo'lsa, usta bo'lsangiz, usta bo'lsangiz, ishlatib haqqingizni bermagan bo'lsa, arzimagan bahona topib. Yoki bermasdan cho'zib yurgan bo'lsa, ko'p ham siqilib boravermang. Agar bu koinotda hayotning ikkinchi qismi deb ishonadigan bo'lsangiz. Qarasang, yiyapti, haqqidan qo'rqmayapti hech kimi, zulmni qilyapti, ishib semirib chiroyli yashayapti. Ha sizdan bitta xatolik o'tib qolsa, tesh chiqyapti bir etingizdan. O'zi kecha o'zalik savdoda bir 50 so'm oshib ketdi, indamay yeb qo'yardim-da, bugun yomon chiqdi. 50 so'm o'tib ketsa, teshib chiqyapti bir etingizdan. Endi 50 millionlab yuborayotgan bo'lsa, teshib chiqmayotgan bo'lsa, birodarlar, xotirjam bo'laylik. Alloh taolo adol zot. Ularni qiyomat kuniga olib qo'yapti, deyapti. U kuni ular boshlarini osmonga ko'targan hollarida chaqirilgan hisob-kitob uchun chaqirilgan tomonga chopurlar, ko'zlari o'zlariga qaytmaydi. Ya'ni qo'rquv shunaqa bo'ladiki, ko'zi qatib qoladi odamning.
Hamda dilleri dahşattan bomboş olup kaladı. Bizi hem dilimiz dahşattan bomboş olup kaladı. Yer kımıllagende. Üç halatizi esleyin de. Kimligiz, nimaligiz, familiz, neş buliz varligi, kanaka maşiniz varligi, kaysi köşede turganiz neş de esizge kemiydi. Mana şu dahşattan yüreği boşap kalışı oladı. Lekin hani yer kımıllaş tohtagenden keyin özüzge kerasız. Çıkıp getirip bize kara, hem yok taşap. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ اِنْ كَفَرْتُمْ يَوْمَنْ يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا السَّمَاءُ مُنْفَطِرٌ بِهِ كَانَ وَعْدُهُ مَفْعُولًا Bas, eğer sizler kafir bulsanızlar, öz dahşatı bilen, bolalarının saçlarını akartırıp, çallarına elentirip koyadırken, künnin azabıdan kandı saklanırsınlar. Kıyamet şimdi dahşat ki, akıl kuşu cahide katta kişilemez, yörgeydeki çakalağını karatıp, saçlarını akartırıp, yüzlerini buruşturup, yörgeydeki çalga elentirip taşıydı. O halen ki bu akıl yetiyordurken bandamaz bu. Bu hali gödek bu. Aklı yok buna. Lekin dahşat bana şunu yakarlı kese olarak dolardı. O dahşatli kün sebepli Osman ham yer ham yorul güçüdür. Allah'ın ibadası amel göş güçüdür. Etibar verirken bu sırada nek ayet okuyak biz. İsrafını bari yok bir madde den vurup koyuştaki kainat nizamı bozulup hamı ve aslı üstü umketi yaptı. Bu bitti mahluk. Yani de halik özü kandı kudret yeke sekin. Bu bitti farişte halas. Bir madde püfriyat koygenlikige dünya aslı üstü umketi yaken de büyük kudret yegesi boygen Allah özü kanaka kudreti barakin. Biz mana şunday Allohni bandalarimiz birodarlar. Ana shunday Allohni ibodatxonasiga kelib peshanamizni yerga qo'yib turibmiz. Parvardigor, biz seni qullaringmiz. Sen bizni Robbimizsan deb turibmiz. Mana shu uchun Alloh yaxshi ko'radi siz bilan bizni. Fa iza nufiha fi suri nafhatun wahida va humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idin waqatil waqiya wa inshaqqatis samaa'u fa hiya yawma idin wahiya. Bas Kaçan sur bir çalingen eden ve tağu yerler, yeru tağlar öz caylardan köterilip birbirleri bilen urup çalparçın bu gen eden. Ana o şekilde vakiyat vakiyat olur. Yani kıyamet sadır olur ve asuman yarılır. Tağ yer titirip birbiri bilen tokunaşadı. Kelle izâ dukketil ardu dekken dekke yok. Bunda kirdikarlarınızın kaytingiz. Kaçan yer zilzilege tüşüp barçanasa çir parçın kılıngan eda. Yevme tercuful ardu vel cibalu fakanetil cibalu katiben mehila. O günde yer ve tağlar titrakka tüşer. Ve o tağlar tökülüp türgü uçu kum tipeler gelenip kalır. Mana şu tağlar kum mubgete deyipti Allah Ta'ala. Ve tekunul cibalu kel ehnil menfuş. Mana şu büyük tağlar titilgen cündü Osmanlı üçü yürüdü. Bu kanaka şamal boladı. Kanaka kün boladı ki Ondan kımılatçılık ki biz kadir bulmayan, şimdi bir ağır tağlar titilgen cümle güçü yuradiyan basa. Ve izel biharı su cirat. Dengizler tandır kabı kısıtılgen de ve su ornıge alağı bulan tolgen de. Dengizli suları kaynap alağı da onu da türgen de boladı. Ve izel sema unfatarat. Osman yarılgen de. Yarıladgen nasıl yok Osman'da. Yarıladgen nasıl yok katlı nasıl boladı. Sınadiyen ya ki yırtıladgen nasıl. Osmanlı kol bilan şöp olmaydı. Lekin mana şu Osmanlı Allah Ta'ala yoriladı, yirtiladı deb aytadı. Fa iza shaqqatis samaa'u fa kanat wardatan kaddihan. Endi qachon qiyomat qoyim bo'lgach, osmon yorilib, jahannam haroratidan qizib ketgan teri kabi qizarib qolganida. Osmon qizarib ketadi issiqdan. Osmon yorilib, rangi xuddi tutundek oq, qizil, sariq boshqa ranglarga kiradi uslanib. Osmondagi yulduzlar lazzaga kelib, yerga qulay boshlaydi. Dengizler ularını tushdan yorilib qirg'oqlardan toshib ketadi. Va idan nujumun kadarot. Yulduzlar ham o'z falaklarda to'kilganida. Qiyomat kunida oy bilan quyosh bir yerga keltiriladi. La uqsimu bi yawmil qiyama va la uqsimu bin nafsil lawama. Ayahsabul insanu allan najma idoma? Bala qodirina ala an nusawwiya banana. Mushriklar Qiyomat bor desa, oxirat bor desa, aytishardiki, ha bu chirib yo'q bo'lib ketsak, qanday qilib bu chirib turib olib ketgan jasadimizni yana Alloh tiriltiradi desa, Alloh aytibdiki, men qiyomat kuniga qasam ichurman. Va men malomatgo'y nafsga qasam ichurmanki, hech shak shubhasiz qayta tirilib hisob kitob qilinursizlar. Inson biz uni chirib tuproqqa alinib ketgan suyaklarini hargiz to'play olmas deb gumon qilurmi? Yo'q.
biz onun barmoqlarını ham tikilab joyga keltirishga qodir bo'lgan zotmiz. Mana ko'p aytganmiz. Kriminalistika fan rivojlanganda insonni barmog'ini izi boshqa insonni barmog'iga o'xshamas ekan. Lekin 1400 yil burun Qur'oni Karimda Alloh taolo barmog'ingni uchigacha to'lab qo'yaman deyapti. Bu Qur'ondagi ilmiy mo'jizaga dalolat qilardi. Ikkita insonni barmog'ini izi emas, monovi barmog'ini mono barmog'iga izi o'xshamaydi. Endi tasavvur qiling, nechchi xil variant, nechchi xil kombinatsiya bor. Hozir yashab turgan 7 milliard odamni 2 ga ko'paytiringda ana shu barmoqlardagi chiziqni kombinatsiyasini chiqarib ko'ring, matematikani tushunsiz. Ha, odam alayhisalomdan beri qancha odam kelib ketdi? Qiyomatgacha qancha kelib ketadi? Bu kombinatsiya takrorlanarmikin? Balki inson oldida kelgusi hayotda ham fisq fujur, gunoh amallarni qilmoqni istab, qiyomat qachon o'zi deb qolar. Bas, ko'rgan dahshatlaridan ko'z qamashib osmondagi oy ham tutilgan holda quyosh va oy birlashtirilgan vaqtda ana o'sha kunda u inson u balo ofatlardan qayerga qochib qutulish mumkin deb qolar. Oy bilan quyosh to'qnashadi. Mana fizikani o'qisak yoki bir boshqa bir fan aniq fan o'qiyotgan bo'lsak fanlarni mana shu yer shari aylanishligida agar 1 sekund sekinlab qolsa quyosh tushgan joy kuyib ketadi deydi. Quyosh tushmagan joy muzlab ketadi deydi. 1 sekund. Endi agar 1 sekund tezlab ketsa, yerdagi betdagi hamma narsa ko'tarilib ketadi deydi. Sekundiga, millimetriga, mikroniga hisob kitob qo'yilgan mana shu dunyo qiyomat qoyim bo'lganda o'zini nizomidan buzilib chiqib ketadi. Jabbor Xoliq kelib osmon yerni o'zining qo'li bilan ushlaydi. Wa ma qadarullohu haqqo qadri wal ardu jami'an qabzatuhu yawmal qiyama وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّةٌ بِيَمِينِهِ Ular Allohni to'g'ri taniy olmadilar. Butun yer qiyomat kunida uning qabzasi changalidadir. Osmonlar esa uning qudrat qo'liga yig'ilgandir. U zot ularning shirklaridan pok va yuksakdir. Biz uni arzimagan bir qismimiz. Mana shu koinot 7 qavat osmon, osmondagi galaktika degan bo'lsak, bizni galaktikamiz hech narsa emas. Lekin qanchalik katta. Shularning hammasi butun koinot Alloh taolaning changalida bo'ladi deb aytilyapti. Alloh taolaning qudrati, Alloh taolaning azamati qanchalik buyuk. Yawma natvi as-samaa'a katayyis sijilli lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'idu va'dan alayna inna kunna fa'ilin. Alloh taolo nima o'xshatyapti osmonni? Diqqat qilib turinglar. Palosni yig'ishtirib yumaloq qilib qo'yamiz, tikka qilib qo'yamiz. Yig'ishtirib qo'ydik deymiz. U kunda biz osmonni ham xuddi maktub yozilgan sahifani o'ragan yangliq o'rab, birinchi marta qanday yaratgan bo'lsak, o'sh holga qaytaramiz. Bu bizning zimmamizdagi va'dadir. Albatta biz shunday qilgan bo'lishimiz. Osmonda Alloh taolo shuni yig'ishtirib olib qo'yadi deyapti. Qayerga olib qo'yadi? Osmonda olib qo'ysa nima qoladi u yerda? Nizom buziladi. Osmon va yerdagi hamma o'ladi. Kullu man alayha fan va yabqa vajhu robbika zul jalali val ikrom. Yer yuzidagi barcha jonzot fonidir. Buyuklik va karam sohibi bo'lgan Parvardigoringizning yuzi o'zingina mangu boqiy qolur. Jamiyki tiriklar o'ladi. Faqatgina haqiqiy hay bo'lgan Alloh tirik bo'ladi. Bu vayron bo'lgan, ostin ustun bo'lgan koinotga qarab Alloh taolo nido qiladi. Dunyoda tog'iylar bor. Haddan oshgan zolimlar bor. Mutakabbirlar bor, jabborlar bor. Gapi ikki qilmaydigan amaldorlar, podshohlar bor. Polvonlar bor, boylar bor. Yer yuziga hukmronlikda da'vo qilganlar bor. Mana shu kunda ular qayerda bo'ladi? Mana shunday dunyo ostin ustun bo'lib turgan paytda Alloh taolo butun dunyoni o'zining qabzasiga, koinot shuni ushlagan holda aytadiki, Buxoriy va Muslim rivoyat qilinadi. Osmonni Alloh ushlaydi, deydi Rasululloh. So'ngra yerni podshohlari qani? Mutakabbirlar qani? Jabborlar qani deb so'raydi. Hech kim javob bermaydi. Boshqa rivoyatda men podshohman, men jabborman, men mutakabbirman, jabborlar qani? Mutakabbirlar qani? Jabborlar qani? Mutakabbirlar qani deydi. Limanil mulkul yawm? Bugun mulk kimniki deydi Alloh taolo. Hech kim javob bermaydi. Chunki hech kim qolmagan.
Özü cevap beredi. Lillahil vahidil kahhar. Yegane kahhar bugün zatni mülkü. İnsanlar Allah'ını doğru tanıya olmadılar. Adamlar ki kibir kılıyorlar kayda kaladı şu günde. Adamlar da takdirini aslanlığı bile halkı kılıyorlar kayda kaladı. Haddiden uçken zalimler kayda kaladı. Mütekebbir padişahlar kayda kaladı. Adam bolası, nimeye tekebbür kılasan? Nimeye kibir kılasan? Kimsen? Tekebbürlük yani kimsen? Ahir, aslin, necaset. Karnin tolu necaset. Kabir getirgen de tolu necaset bu sen. Ahir sen, sidi yoludan bir madde uyakka, bir madde yürge bir yakka yürgen bu sen. Kolinde, ne haber özünü tırıltırış ve öldürüşü kolinde bu masa? Nimeye kirlasan? İnsanla, ya yuhal insan, ma garrake bir rabbikel kerim. Ve insan bolası, kerim bugün parvardigi onunki ibadet kılışıyla seni nime gururlantırıp koydu. Nimeye işen yapsan? Nimeye işen yapsan? Dünyanın memmen degen padişahlarından Namrud ana uhyi ve umid. İbrahim Aleyhisselam Allah öldürüp tıltırat dese ben hem öldürüp tıltıraman dedi. Var ikide mahpus tapki dedi. İkilesi ölümge hüküm kılınken dedi. Mananı dedi öldürüyler mananı koyvarıyorlar dedi. Bana beni tırıltırıp öldürdüm dedi. Allah o tırıltırışı öldürüşü bilen bununkinin farkı var. Şu Namrud'da Allah da Allah buradalar bir çivin bilen halak kıldı. Bana şu mütekebbi düşündü har kıldı ki rivayetlerde şu çivin burnu getirip gitti. Yine çoluğa buladı o çivin. Çivin kımırlayan payıda ayak kıyımlar bile başı uruşkanı da şunda çivin tohtarırken, şunda aram alırken. Allah harkı yani köylen ki hudaliydi dava kılırken en kudretli bugün paşadı başı getirirken, burnu getirirken çivin başı ayak kıyımına uruşki sebep oluyordu. Allah da Allah harkıldı. İnsan kibir kılışırken zerreçe hakkı yok. Kalbede zerreçe kibir var adam cennet getirmeydi. وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَز۪يزُ الْحَك۪يمِ Osmanlar ve yerdeki barça büyüklük yalnız onunkidir. O kudret ve hikmet sahibidir. Resulullah bana şu ayetini okup durup aytadılar. Allah uzunu olup, men padişahman, men cabbarman, men mütekebbirman, men azizman, men kerimman. Peygamberimiz şu sözler etkende, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem türken minber titredi dedi. Yani bu başkattı, dahşatlili giden, Allah Teala'nın sıfatla gelip giden, bu halat uluğlu giden, Peygamberimiz belirge, bana şimdi bir sözlerge, Peygamberimiz minberi titredi. Peygamberimiz yıkılıp düşen mi kendini kokup gittim dedi. Abdullah İbn-i Ömer. Abu Hurayra'dan rivayet edildi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. İnsanlar bana şimdi vayran bugün halatta. Yerler yarılgen, dengizler kaylap tükegen, yıldızlar tökülgen, Osman sıdırla abdaşargen, tağlar cündek üç yürgen halatta, Peygamberimiz ayetlerdi, şu halatta mahlukatlar kırık kaladı dedi. Abu Hurayra'dan, ya Abu Hurayra, kırk gün müydü işte? Dedi, abayt, ona kamas dedi. Kırık ay mı dedi? Abayt, ona kamas dedi. Kırık yıl mı dedi? Ona kamas dedi. Bu kırk yıl mı, kün mü, ay mı, min yıllık mı? Allah da Allah'ın özüge yine malum buladı. Birinci nafka çalıngenden, ikinci nafka geçe bugün, müddet Allah bilyen kırk. Ve nufika fissuri fesayika men fissemavati ve men fil ard illa men şa'allah thumme nufika fihi uhra fe izahum qiyamun yanzurun. Sur çalındı yu, Osmanlar ve yerdeki barcan zat öldü. Fakat Allah hohlagan zatlar yine tirik kaldılar. Sonra o ikinci bor çalındı da banagah ular, yani barcha haloyiq qayta tirildi. Qabrlaridan turib Allohning amriga ko'z tutdilar. İnşallah ertaga bo'ladigan suhbatimizda surni ikkinchi marta chalish haqida suhbat olib boramiz. Insonlar qabrlardan chiqib qanday qilib unib o'sishliklari va mahshargohga qarab yurib borishliklarini aytamiz. Aqulu qawli hada va astag'firullohu lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah Teala özü bilgen 40 ötkeç. Sahabalar İbn Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan 40 gün mü, ay mı, 20 der sonra gene de onu demez dedi. Yani bu 40 insanlar vefat kıyanlardan ki yengi buladıkken 40 ay mı, 20 mi? Künümü Allah subhanahu wa ta'ala'nın özü yine malum. Bana şu 40 ötkeç Allah subhanahu wa ta'ala israfını tırıltıradı. Hem de onge surunu ikinci metufaşlikke emir beredi.
Ma yanzuruna illa sayhatan vahidatan ta'khuduhum ve hum yahissimun. Fala yastati'una tavsiyatan ve la ila ahlihim yerci'un. Ve nufiqa fissuri fe izahum minel ecdâthi ila rabbihim yensilun. قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعْثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَانُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ اِنْ كَانَتْ اِلَّا صَيْحَةً وَاحِدًا فَاِذَا هُمْ جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُخْبَرُونَ Ular fakat bir gene dahşatli kışkırıkını kütmaktalar halas. O, onlarına ölümden mutlaka bir haber halları da, köçeköy ve bazarlarda birbirleri bilen cencellaşıp durganları da alıp getir. Bas ular ne biron nasihat qilishga va na uylariga qaytishga qodir bo'lurlar. Qiyomat soati kelib, farishta Isrofilning suri chalinishi bilan banogoh ular qabrlardan Parvardigorlari huzuriga hisob kitob uchun sug'urilib chiqurlar. Ikkinchi Isrofilning nafasidan keyin qabrdan chiqar ekan ular o'zlariga o'zlari aytadi. Ular ey bizlarga o'lim bo'lsin. Kim bizlarni yotgan joyimizdan, qabrlarimizdan turg'azdi deganlarida ularga aytilur. Mana shu Rahmon va'da qilgan va payg'ambarlar rost so'zlagan narsa qiyomatdir. Faqatgina bir dahshatli qichirg'i bo'lar u banogoh ularning barchalari bizning dargohimizda hozir qilinguchidirlar. Inson o'lib ikkinchi marta tirilishligi mana shu ikkinchi nafadan keyin sodir bo'ladi. Ular qabrlardan chiqar ekan dunyoda qancha turganligi haqida bir-biri bilan so'roq savol qilishadi. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا فرشتلار وروح مقداره uzunligi 50,000 yil bo'lgan bir kunda ya'ni qiyomat kunida u zotning huzuriga ko'tarilur. Bas ey Muhammad alayhisalom kofirlarning azor aziyatlariga chiroyli sabr faqat bilan sabr qiling. Chunki ular qiyomat kunini uzoqda bilurlar, biz esa uni yaqinligini bilurmiz. Qiyomatni bir kuni 50,000 yilga barobar deyilyapti. Inson qancha yashaydi? 50 yil yashaydi, 60 yil yashaydi, bir 100 yil yashaydi. 50,000 yildan oldida bu qanday bir muddat? Qabrdan chiqarkan ular qancha turgan haqida bir o'ylanib qoladilar. Va yawma yahshuruhum ka'allam yalbathu illa sa'ata minan nahar. Ular ne? Allah, yani müşrikler ne? Hisob kitob qilish uchun to'playadigan kunda, ular bu dunyoda go'yoki kunduzi bir soatgina turgandek, yashagandek bir-birlarini tanirlar. Yani qancha turdinglar desa, bir kun yoki bir yarim kun deydi. Kannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Ular u qiyomatni ko'radigan kunda, bu dunyoda go'yo bir peshindan so'ng yoki choshgoh paytida turgandek bir kun ham yashamagandek bo'lib qolurlar. Agar u kun emas, mana hozirgi kunimiz haqida fikr qilsak, mashada kim bo'lishdan qat'i nazar, nechiga kirgan bo'lishdan qat'i nazar, ozgina mulohaza qilsa, bir kun yashaganga o'xshamaydi. O'ylab ko'ringlar, 60 ga kirgan ham shunday deydi, bir uxlab turgan deyman deydi. 15 ga kirgan ham shundayqa. Insonning o'tgan umri bir kunga ham arzimay qoladi. Qiyomat kunida mana shu narsani yaqqol ko'rib qoladi. Nahnu a'lamu bima yaqulun iz yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa yawma. Biz ularning aytadigan so'zlarini juda yaxshi bilamiz. Ularning eng to'g'ri yo'l tutgan donolari bir kungidan turdilar deydi. Biz hozir nima haqida gaplashyapmiz? Go'rdan insonlar ikkinchi marta tirilib chiqar ekan, sur ikkinchi marta cholinganda chiqib turib, ular nimalar haqida bas qilishligi, nimalar haqida so'rash haqida gaplashyapmiz. Qabrdan chiqib qancha turdik dunyoda deydi. Desa bir kun yoki bir yarim kun deydi. Yoki bir soat deydi. Vaholanki 60 yil, 600 yil ehtimol 1000 yillab yashagan odamlar bo'ladi. Dunyo hayoti ozgina. Ad-dunyo sa'a faj'alha ta'at. Dunyo bir soatlik hayot deydi. Bir soatlik hayot. Mana shu bir soatni to'atga ibodatga aylantiringlar. Ya'ni bir soat qiyinchilik, keyin yaxshi bo'lib ketadi desa bir soat sabr qiladi. Ozgina sabr qilib o'tib ketadi deydi, sabr qilinadi. Bu dunyo ham shu bir soatlik mashaqqat. Bir soat sabr qilsa o'tib ketadi dunyo. Qala kam labistum fil ardi adada sinin. Qalu labisna yawman aw ba'da yawm fas'alil adin. Ular aytdilar. Yerda qancha yil turdinglar dedi Alloh.
Ular cevap verip açtı ki, bir gün, ya yarım gün. Sanaptır göçü farıştalarından sonra. Allah dedi, eğer sizler biladigan bo'lsangizlar, dünyada juda oz turdingiz. Yani sizler abadi deb o'ylagan hayot, aslida juda oz narsa edi. Yoki sizlarning gumoningizcha, afa hasibtum annama xalaqnakum abatan, Alloh so'rayapti bizdan. Yoki sizlarning gumoningizcha, biz sizlarni behuda, ya'ni dunyoda sizlarga biror vazifa bermasdan, oxirat hisob-kitob qilinmaydigan qilib yaratdik-ku, sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi? Undoq emas. Bekarga keldinglarmi dunyoga deyapti. Dunyo abas, o'yin kulgi bekarchilik emas. Allohga qasam, albatta bir kun qaytarilamiz. Allohga qasam, albatta bir kun o'lamiz, bir kun ko'milib yerdan qaytib albatta chiqamiz. Ikkinchi nafqa bilan yer yoriladi. Insonlar yerdan xuddi o'simliklar o'sib chiqqandek chiqishni boshlaydi. Birinchi bo'lib qabri yoriladigan kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallam bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat kuni odam farzandlarining sayyidi men bo'laman. Birinchi bo'lib mening qabrim yoriladi. Birinchi bo'lib shafaat qiluvchi va shafaati qabul qilinuvchi men bo'laman. Insonlarni mana shu osmoni yer titilib yo'q bo'lib ketganidan keyin, yer tekis holatga keltirilgandan keyin qanday qaytadan chiqishligi haqida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan hadislarda, kitobda nohaqda bir ajib daqiq vosf keltirilgan. Alloh taolo insonlarni qiyomat kunida yerdan chiqib kelishligini nima yo'xshatadi? Wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit. U shunday zotki o'z rahmatini, ya'ni yomg'irini oldidan xushxabar qilib shabonni yuboradi. Qachonki ular vazmin bulutlarni ko'tarib kelgach, biz uni, ya'ni bulutni chanqoq o'lik shaharga yog'dirurmiz. Bas unga suv yomg'ir yog'dirib, uning yordamida har turli mevalar chiqarurmiz. Demek, ölü yerge Allah Ta'ala yağmurunu abarıp, yağdırıp, köketlerini çıkargendik, ölüklerini hem öz cahilerden menaşinde çıkarırmız. Şayet esletme, ibret alsanızlar. Ölü yötgen yerge yağmur yağadı, ettes günü kesiz, kökeri bir nesil çıkan buladı. Hüddü çünkü hoşu gendik, insanlar kırılıp yok bop getken, mahşar gökke, tek kisbop gökken mahşar gökke, Allah Ta'ala şimdi bir yağmur yağdıradı, İnsanlar köketler ösüp çıkan diye ösüp çıkadı. İmam Buhari ve Müslim keltirgan hadislerde Nabi sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar. İki nafha arası da 40 bor. Sonra osmondan su tushiriladi. Ölükler huddu köketler öskendik, üngendik, ünüp ösediler. İnsanlı cesedi de bitti bir azo bor. Şu azo yok bu muydu? İnsanlı süyeleri, göçleri ya ki başka azaları hamasa çirip yoğup geçtik hiç kimge sırmaz. Lekin bitti aza var ki bu hiç kaçan yoğup olmaydı. Bu Araplara da ucubu zanab deyiladi. İnsanın ümürt kopakın asılı ahırıda kiçkine gene şimdi bir süveyi boladı. Araplara da ucubu zanab deyiladi. Mana şunarsa hazırki kündeki fanla anıqlaşıya karıgen de küdürü ben bulmasakken onu. Parçalı ben bulmasakken yok bulmasakken. Agar o'xshashi mumkin bo'lsa, o'sha bir ko'katni urug'i deb qo'yavering. Imom Muslim rivoyat qilgan sahih hadisda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, insonda bir suyak bor. Uni hech qachon yer yeb tugata olmaydi. Shu suyagidan insonni qayta tarkib topadi. Sahobalar, "Ya Rasululloh, u qaysi suyak?" deb so'raganlarida, "Ujubud zanab" deb javob berdilar. Osmondan suv yog'ganida yer yorilib, ana shu uch suyakdan insonlar deya qattatdan tirilib chiqib keladilar. يَوْمَ يَخْرُجُونَ مِنَ الْأَجْدَاثِ سِرَاءً كَأَنَّهُمْ إِلَى نُصُبٍ يُوفِضُونَ خَاشِيَةً أَبْصَارُهُمْ تَرْهَقُهُمْ ذِلَّةٌ ذَلِكَ الْيَوْمُ الَّذِي كَانُوا يُوعَدُونَ. Ukunda, qiyomat kunida ular go'yo o'zlari sig'inadigan butlarga qarab chopishayotgandek shoshilgan, ko'zlari quyi egilgan, xorlik ularni o'rab egallab olgan hollarida qabrlaridan chiqib kelurlar. Ya'ni rosakan payg'ambarlar aytgan narsa. Qur'onda aytilgan narsa rost ekan, hisob kitob rost ekan. Endi chiqqandan keyin bildi, endi nima qiladi? Endi bo'ynini egib, ko'zini yerga qaratib, xor bo'lgan holda keladi. Mana shu hayotda dunyoda ularga va'da qilingan qiyomat kunidir. Kofir, munofiq, fosiqlar xorlangan holda tirilib chiqadilar. Fatavallahu anhum yawma yad'u da'i ila shay'in nukur. Ey Muhammad,
Siz ulardan yuz o'girin. Chorlaguchi Isrofil farishta notanish bo'lgan bir narsaga, ya'ni qiyomatdagi kofirlar uchun dahshatli hisob-kitobga chorlaydigan kunda ular, ya'ni kofirlar ko'zlari qo'rquvdan quyiga boqqan hollarda go'yo yoyilgan chigitka kabi qabrlardan chiqib kelurlar. Insonlarni qabrlardan chiqib kelishigini ko'pligi chigitkalarga o'xshatyapti Alloh taolo. Saranja deb qo'yadi mana. Ba'zi mamlakatlarda chigitka bosganligini televizorda ko'rib qolamiz. Osmonni to'ldirib keladi. Agar biror ekin-tikin maydoniga kiradigan bo'lsa, ko'pligidan ekinni yeb halok qilishadi. Insonlar qabrlaridan go'yo dunyoda bosib ketgan chigitkalardek to'planib kelishadi. Bu uzoq zamonlardan beri kofirlar ishonmagan, munkirlar inkor qilgan haq narsa edi. Man yuhyil izoma va hiya ramim. Qul yuhyihal ladzi anshaha avvala marra va huwa bikulli xalqin alim. Utba ibn Rabiya payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam inson o'lib, suyaklari chirib yo'q bo'lib ketgandan keyin qayta tiriladi desa, o'lib suyagini hatto bir yumshab eskib ketgan odamni suyagini olib qo'li bilan ezib uqalab Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga mana shu suyak chirib turpoq olib ketgandan keyin kim tiriltiradi deb turib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuziga qarab otgan edi. Kim tiriltiradi buni deganida Alloh taolo javob berdi. U bizga chirib bitgan suyaklarni kim ham tiriltira olur deb misol keltirdi-yu, ammo o'zini bir tomchi suvdan yaralganligi esdan chiqib qoldi. Ey Muhammad ayting, u chirigan suyaklarni dastlab bir tomchi suvdan paydo qilgan zotni o'zi yana qaytadan yaratib qo'yaveradi. Ya'ni odatda bir narsani birinchi marta qilish qiyin. Bir marta qilib o'rganib olganingizdan keyin takrorlab qo'yishlik oson. Bir yangi mashinani yoki bir yangi bir kashfiyotni o'zi topish qiyin. Endi topganingizdan keyin yana bir marta takrorlab qo'yish oddiy narsa. Alloh taolaga birinchisi ham, ikkinchisi ham oson. Suv yo'g'ib ketgan, suv chirib ketgandan keyin qanday tiriladi deb turib, insonni aql olmayotgan bo'lsa, bu insonning aqli nutfadan yaralgan paydana bir eslab qo'ysin. Nima edi u? Shundan murakkab bo'lgan, puxta yaralgan insonni chiqargan Alloh taolo suv bo'lib ketgandan keyin qayta tiriltirishiga qodir emasmi? Bizni qiziqtirmaydi. Alloh tiriltiraman dedimi? Tamam. Biz iymon keltiraveramiz. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Alloh taolo bir narsani qilmoqchi bo'lsa, shunga bo'l dedi, tamam bo'ladi. Osmon yer vayron bo'ldi. Alloh yerni ham, osmonni ham yangitdan yaratdi. Yerni Alloh taolo mahshargoh qildi. Qur'onda shunday dedi Alloh taolo. Mana biz ko'rib turgan yer titilib yo'q bo'lib ketgandan keyin Alloh taolo boshqatdan yaratadi buni. Endi bu safar yaralishida tog'lari bo'lmaydi. Past balati bo'lmaydi. O'ydim chuqur bo'lmaydi. Likob singari tekis bo'ladi. Bu boshqa yer bo'ladi endi. Yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samawat va barazulillahil wahidil qahhar. Albatta Alloh g'olibdir. Va u yer boshqa yerga, osmonlar o'zga osmonlarga aylanib qoladigan hamda barcha odamlar yolg'iz va qudratli Allohga ro'baro bo'ladigan kunda qiyomatda albatta intiqom oluvchidir. Osmon yangi, yer yangi, insonning yaralishi ham yangitdan bo'ladi. Hamma narsa yangitdan boshlanadi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadisda Rasululloh aytadilar, odamlar qiyomat kunida oppoq, hech qanday past balati bo'lmagan tep tekkiz yer üstüde tırladılar. Palancı davlat çekerası, palancının üyü, palancının adırı, palancının devarı gidiyen gapi yok. Tekkiz, oppoq sahifadek, tekkiz oppoq yer üstüde tırladılar. Zalike yevmun macmun lahun nas ve zalike yevmun meşhud. O gün, barcha odamlar toplanadigan ve hazır bulanadigan kun. Odam alayhissalomdan boshlab, balki undan burun nimaki yaralgan bo'lsa, qiyomat soatigacha kim yashagan bo'lsa, Alloh taolo hammasini bitta sur bilan o'ldirdi, endi ikkinchi surni nafqasi bilan qaytadan tiriltiradi. Qul innal avvalina val oxirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Ey Muhammad, ayting ularga, albatta avvalgilar ham, keyingilar ham ma'lum kundagi belgilangan vaqtga shubhasiz kelguchidir. Keyingi oyatni qaraymiz. Mana qabr haqida gaplashganimizda shunday bir narsalar o'tdiki,
qabrga kirganga azob bor ekan. Endi qabrga kirmaganlargacha. Cho'kib o'lgan bor, kuyib kul bo'lib ketgan bor, hayvonga yem bo'lib ketgan bor, portlab chachilib ketgan bor. Ularga qanaqa muomala bo'ladi? Alloh taolo qodir zot. Aynama takunu yati bikumullohu jami'a. Qayerda bo'lmang, Alloh sizlarni hisob kitob uchun keltiradi. Kuyib kul bo'lib kulini to'rt tomonga chachib olsa ham, suvga cho'kib baliqlarga yem bo'lgan bo'lsa ham, hayvonlarga yitqichdagi yem bo'lib ketgan bo'lsa ham, Alloh taolo aniq aytayaptiki, qayoqqa ketsanglar ham hisob kitobga olib kelib qo'yaman men dedi. Albatta Alloh taolo har narsaga qodir bo'lgan zot. Va yawma nusayyirul jibala va taral arda barizatan va hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Alloh subhanahu va taolo u kunda biz ulardan birortasini qo'ymay yig'dik. Hech kim qolmaydi. Hech kim qolmaydi. Bu odamlarni Alloh jamlayman deyapti. Hali hayvonlar ham jamlanadi birodarlar. Hayvonda haq qolmay turgan paytda qanday qilib insonni, bandani bandada haq qolsin? وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِمْ يُخْشَرُونَ Yerde sudralib yurgan har bir jonivor, osmonda qanot qoqayotgan har bir qush xuddi sizlar kabi jamoalardir. Kitobda keyin hammalari Parvardigori dargohiga to'planurlar. وَإِذَا الْوُحُوشُ Xushirot. Vahshiy hayvonlar ham bir joyga to'planib qolgan paytda. Inson ham yig'iladi, jin ham yig'iladi, hatto hayvonlar ham birga yig'iladi qiyomat kunida. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadislarda rasul aytadilar: "Odamlar qiyomat kunida qabrlaridan chiqib keladi, yalang'och, yalang oyoq, sunnat xatna qilinmagan holatda. Erkak, ayol, yalang'och, yalang'oyoq xatna qilinmagan holatda chiqib keladi." Shu hadisni Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlarida oshonamiz: "Ya Rasululloh, erkak, ayol bo'lsa, yalang'och bo'lsa, bir-birini avratlariga ko'zi tushib bir noqulay holat bo'lmaydi" degan biroz. "Ey Oyisha, bu kun shunday bir dahshatli kunki, kishi g'amni kattaligidan yonida kim ketayotganligini ko'rmaydi. Uni erkak ayolligi emas, yonida biroq borligini ko'rmaydi. Likulli imrin minhum yawma idin sha'nun yughni. Chunki ulardan har bir kishi uchun u kunda o'ziga yetarli tashvish bo'lar. Agar mumkin bo'lsa lillahil masalul a'la, qorni og'riyotgan odam o'sha mo'jizaga yetib olguncha ko'ziga hech narsa ko'rinmaydi. Hech kim emas. Hech narsa ko'rinmaydi. Maqsad yetib olish. U hali u jazo balo emas u. G'am kirib qolgan qalbi bilan qonniga. Shu g'amdan qutulishlik uchun hech kimni ham ko'rmaydi. Ehtimol ko'chaga yurganda kiyimiga qarar, bitamta odamni xafa qilib qo'yish edi, lekin g'am kirib qolgan paytda dunyoda jinday qonni og'rib qolsa hech kimni ko'rmay qo'yapti. Qiyomatda dahshat turgan paytda, jahannam ko'rsatilib qo'ygan paytda kishi yonida kim ketayotganligini ko'rmaydi. Ularning qo'rquvi mana shu holatga olib kelib qo'ygan edi. Nabi sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda aytadilar: "Haloyiqlar yerdan tirilib chiqib kelar ekan, ular yalang'och bo'ladi" dedi. Birinchi bo'lib kiyim kiyiladiganlardan Ibrohim Halilulloh bo'ladi. Alloh taolo anbiyo, siddiq, shahid va mu'minlarni boshqalardan ko'ra avval kiyintiradi. Ularni bu sharmandalik, yalang'och holatda turishligi ma'lum bir lahzalargina davom etadi. Alloh taolo birinchi bo'lib mana shularni kiyintiradi. Endi bandalarda tilishligi qanday bo'ldi? Xo'p, mahshargohga kelishdi. Mahshargohga kelishdi kofir musulmona. Kimisi kiyimli, kimisi yalang'och. Ularni mahsharda turishliklari dunyoda yashagan holatiga qarab turib har xil bo'ladi. Hamma bir xil turmaydi. Oqsoqollarimizga bashorat. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Kim islomda turib soch soqol oqarsa, qiyomat kunida mana shu oqargan soch soqollari u uchun nur bo'ladi." Ya'ni kim boshqa hadisda Alloh yo'lida qarisa, Allohni deb, Allohni dini deb yashagan bo'lsa, mana shu din yo'lida soch soqol oqargan bo'lsa, albatta u uchun qiyomatda nur bo'ladi. Agar banda tavhidda tursa, buni mashaqqatiga chidasa, küfür keltirmasa, islomda qaragan bo'lsa,
qiyomatda nur bo'ladi dedi Rasululloh. Islomda 80 yashagan kishini Alloh taolo azoblagani hayo qiladi degan hadislar bor payg'ambarimizda. Islomda 80 yil umr ko'rgan kishi Islomda shirk keltirmay, Islomda talabiga javob berib yashagan bo'lsa Alloh taolo hayo qiladi bu bandani azoblagani deydi. Namozxon tahorat bilan yurgan mu'minlar ham o'zlariga bir xos ko'rinishda bo'ladi. Hadisni o'qishdan burun mana oxirgi hadis. Hammamiz ko'rganmiz. Ot bo'ladi. Oyoq qo'llarini pastki qismi oppoq bo'ladi, peshonasida qashqasi bo'ladi. Nihoyatda chiroyli bo'ladi. U ot qorami yoki boshqa rangmi? O'sha to'ralar paychog'i oppoq, peshonasida shunday bir qashqasi bo'ladi, ziynat bo'ladi. Qiyomat kunida musulmon kishini tahorat olgan a'zolarida mana shunday nur taralib turadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Buxoriydan mening ummatim qiyomat kunida tahorat asarlaridan peshonasi va qo'l oyoqlaridan nurlar chiqqan holda chaqiriladilar. Ya'ni bu ummat tahorat qilar ekanmi? Tahorata davomli bo'lar ekanmi? Peshonasidan nur, qo'l oyoqlardan nur chiqib turadi. Bu uni namozxonligini, tahoratda bo'lganligini va Muhammad alayhisalomga ummat bo'lganligini belgisi. Shuning uchun ulamolar aytadi, kim shu nurini doim o'zi bilan yurishligini xohlasa, doim tahoratli yursin deydi. Qiyinmi? Qiyinmi? Qiyin. Qiyin. Chunki qiyomatda nurga sabab bo'ladigan ishki, u oson bo'lmaydi u. Islomda qaysi ish oson, aytinglarchi? Qarab turadigan bo'lsangiz, Islom bizga nimani buyurgan bo'lsa, albatta nafsimiz yoqmaydi haliga. Uyqudan turgin kelmaydi. Roza tutgi kelmaydi nafsda. Hajga borib qilangiz kelmaydi. Qiynanib topgan pulni bergisi kelmaydi. Jahlini yutgisi kelmaydi. Kechirib qo'yishni xolamaydi. O'zi imtihon bitta. Shu nafsinga yoqmagan narsani qilaverda. Demak, to'g'ri ish qilayotgan bo'lasan. Endi aksincha, nafsinga yoqqan ishni qilaver. So'rang nafsingiz nimani kutyapti. Shuni qilmang. Demak, to'g'ri ish qilgan bo'lasiz. Kofirlar yalang'och holda turadilar. Keyinchalik ular ham kiyintiriladi, lekin ularning kiyimi yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samawati wa barazulillahi alwahidil qahhar wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiran va tagsha wujuhahum an-nar. Albatta Alloh g'olibdir va u yer boshqa yerga, osmonlar o'zga osmonlarga aylanib qoladigan hamda barcha odamlar yolg'iz va qudratli Allohga ro'bora bo'ladigan kunda Alloh intiqom olguchidir. Ey Muhammad, u kunda jinoyatchi kimsalarni kishanlar bilan bog'langan holda ko'rasiz. Ularning kiyimlari qora moydan bo'lib, yuzlarini olov o'rab olgan bo'lar. O'tdan bo'lgan kiyim kiyadi ular. Ularda ham kiyimi bo'ladi. Hayotda qilib o'tgan ishlariga yarasha kiyim kiyadi ular ham. Xuddi musulmon kishi u kunda kiyim kiygandek. Alloh subhanahu va taolo mana shu moydan bo'lgan kiyimni kiyib, olovda ichida qolishlikdan Alloh taolo hammamizga panoh bergan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.